Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin, kanalimizga xush kelibsiz. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Diqqat qiling, bizda tezkor xabar. Pensiya miqdori ko'p chiqish uchun nima qilish kerak va shu haqda batafsil. Pensiya jamg'armasi qanday qilib yuqori miqdorda pensiya olish mumkinligi bo'yicha ma'lumot berib, fuqarolarning ish haqi va daromadiga oid ma'lumotlarni raqamlashtirish faoliyatini rasmiylashtirishni tavsiya qildi. Jamg'arma barcha yoshlik paytidan o'zining kelgusidagi pensiyasi haqida qayg'urishi va bu davrga oldindan tayyorgarlik ko'rishi lozimligini va ko'pchilik pensiya yoshiga yaqin qolganida bu haqda o'ylashni boshlashini qayd etdi. Pensiya tayinlangandan so'ng esa ko'pchilik fuqarolarda nega menga kam pensiya tayinlandi, meni hisobim bo'yicha ko'proq pensiya olishim kerak edi kabi savollar tug'iladi. Yoshga doir pensiya 60 yoshga to'lganda erkaklarga 25 yil ish staji va 55 yoshdagi ayollarga esa 20 yil ish staji bilan tayinlanadi. Kamida 20 yil ish stajiga ega bo'lganlarga to'liqsiz pensiya belgilanadi. Pensiya tayinlashdagi quyidagi ish stajlari hisoblanadi. Rasmiy ishdagi ish haqi hisoblangan davrlar. YTT o'zini o'zi band qilgan yoki xorijda ishlagan shaxs sifatida pensiya jamg'armasiga ijtimoiy soliq to'lagan davrlar. Masalan, ayollar ishlaganiga 20 yil bo'lganda 54 yoshdan yoshga doir pensiyaga chiqishi mumkin. Yuqoridagi davrlar uchun kamida 7 yil ish stajiga ega bo'lganda fuqaroning harbiy xizmat, oliy o'quv yurtidagi kunduzgi o'qish hamda bola parvarish uchun ta'tilda bo'lgan har bir bola uchun 3 yil, jami 6 yilgacha davrlar ham umumiy ish stajiga qo'shiladi. Pensiyaga tayyorgarlik qanday amalga oshiriladi? Pensiya tayinlashda fuqaroning rasmiy ishlagan davri va soliq to'lagan ish haqi daromadi hisobga olinadi. Ya'ni rasmiy ish va daromad orqali yilma-yil pensiyaga huquq shakllanib boradi. Buning uchun esa fuqarolar ish faoliyati va daromadini rasmiylashtirib borishlari kerak. Jamg'arma ko'p miqdordagi mablag' bilan pensiyaga chiqish uchun fuqarolarga quyidagilarni tavsiya qilmoqda. Mehnat faoliyati rasmiy shaklda ketayotganiga, tashkilot ish stajiga yozib borayotganligiga ishonch hosil qilish va buni yagona portal orqali mustaqil tekshirish ham mumkin. Ish beruvchidan ish staji to'g'risidagi ma'lumotlarni raqamlashtirishni talab qilish. Hisoblangan va qo'lda olinadigan ish haqi, ushlab qolinayotgan daromad solig'i va hamda jamg'arib borilayotgan pensiya uchun o'tkazilayotgan mablag' kabilarni doimiy tekshirib borish. Shu bilan birga mehnat faoliyatini yuritmayotgan fuqarolar kambag'allikni qisqartirish va bandlik bo'limlariga mehnat daftarchasidagi ma'lumotlarni raqamlashtirishni so'rab murojaat qilishlari lozim deyiladi manba xabarida. Kanalga yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni va like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang.